Dadam bizni tashlab ketgandi. Unga unday balo kerak emas deb. Bu yuk og'irlik qilib mana bolani yelkasi qiyshaygan, umurtqasi ham qiyshayib qolgan hozirgi holatda. Bo'yiga ham ta'sir qilgan, mana hozir bo'chasi ham kichkina bo'lib qolgan. Buni zudlik bilan operatsiya qilishimiz kerak. Toshkentda tekshirtirdik. Bu yerni orqasini uncha opasniy emas deyishyapti, lekin mana shu qo'li sal biroz murakkabroq, chunki bu limfogioma o'sha haligi o'simta tomirlarning orasida, muskullarning orasida bu ko'p joylashgani uchun bir nechta, bitta tomon emasda, butun qo'l bo'ylab bor. Ularni menimcha sanab chiqsak 500 ga yaqin deyishdi. Ularni lekin operatsiya qilish O'zbekistonda biroz murakkabroq. Agar mablag'ingiz yetarli bo'lsa, Turkiya yoki Hindistonda operatsiya qilinadi deb maslahat berishdi. Orqasida ham mana orqasini o'zi 1 kilodan oshiq chiqadi. Qo'li ham ko'tarib ko'rsangiz 1 kilodan oshiq, 2 kiloga yaqin. Ijarada yashayapman 4 yildan beri. Xo'jayinim tashlab ketganman shu nogiron tug'ilganim uchun. Instagramdoshlar, mana ko'rib turibsizlar ahvolini. Buni qo'lini bittada operatsiya qilib bo'lmaydi. Bilmaymiz, balki 30-40-50 ming dollardan ham oshiq pul ketishi mumkin agar buni Turkiyada qildirsak. Chunki buni qo'lini bittada operatsiya qilib bo'lmaydi, etap-etap operatsiya qilinar ekan. Xullas, uzoq protsess deyishyapti. Hurmatli homiylarimiz, saxiy boylarimiz, iltimos qilib qolardim, shunchaki o'tib ketmanglar. Shu bolachaga yordam beraylik, hattoki shu kasallik uni bo'yiga ham ta'sir qilyapti, butun tanasiga juda ham qattiq ta'sir qilyapti. Mana qiyshayib ham qolgan bola, kelinglar qo'ldan kelgancha yordam qilaylik. Ko'pincha bizda mana biron bir insonmi, bolachami shu og'ir sharoitga kelgandan keyin o'shanda biz qanaqadir uyg'onib yordam beramiz-da, lekin boshlang'ich etapda o'tib ketamiz. Biz videoning ustiga va описаниеda ham bemorning oilasiga, ya'ni kelinlarni o'zlarini shaxsiy kartalarini qo'yamiz. Bu degani lekin mashinadagilar xursand bo'lmanglar. Bular sodda ekan, bemalol ataka qilamiz deb o'ylamanglar. Hammasi meni kontrolim ostida bo'ladi. Tekshirib turaman, chunki odatda biz bemorning o'zining kartasini qo'yganimizda ko'plab pullar yo'qotganmiz, ko'plab mashinalarga duchor bo'lishgan, meni nomimdan yozib bezovta qilib yolg'ondan pul olishgan shunaqa holatlar bo'lgan, lekin xomtama bo'lmanglar. Men o'zim hammasini kontrol qilib turaman. Xudo xohlasa, azizlarim, biz siz bilan birgalikda bu safar ham uddalaymiz. Bee'tibor bo'lmang. Qancha qo'lingizda imkoniyatingiz qancha bo'lsa, imkoniyatingiz yo'q bo'lsa, shu videoni tarqatishda hech bo'lmasa yordam bering. Biz zudlik bilan bu bolaga yordam berishimiz kerak. Bu holatda agar bu yashayveradigan bo'lsa, mana shunaqa qo'lidan ayrilib qolishi ham mumkin ekan. Shu sababli Alloh asrasin. Bu video faqat meni profilim va xo'jayinim profilida bo'ladi. Sevara Soliyeva official va Ma'mur Sultanov. Boshqa profilida shu videoni ko'rsanglar, ishonmanglar. Original video shu yerda. Kerak bo'lsa kenaymi nomerlarini ham qoldiramiz, hamma ma'lumotlarni beramiz. Bizga kim aloqaga chiqsa, boshqa mashayniklarga umuman ishonmanglar, iltimos sizlardan. Men kattasini boqishni bilaman. qani qo'ling bundoqcha? Bunisini qichi? Uni siqilmayman. O ko'tarishga qiynalasan-a?